Assalomu alaykum. Mahalla telekanalida to'g'ridan-to'g'ri efirda Minbar loyihasi o'z ish faoliyatini boshlaydi. Bugungi dasturimizda so'nggi paytlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'layotgan mavzulardan biri mamlakatimizdagi advokatlik xizmati va undagi muammolar haqida suhbatlashamiz. Bugun studiyamizga sud huquq sohasida faoliyat olib borayotgan mas'ullar va mutasaddilarni taklif etganmiz. Avvalo xush kelibsizlar. Advokatura sohasi deganda ko'z oldimizga fuqarolarning huquqlarini himoya qiluvchi bir institut keladi. Lekin bu soha muammolardan xoli deb ayta olmaymiz. Bugun advokatlarning huquqlarini to'liq ro'yobga chiqarishga to'sqinlik qilayotgan bir omillar ham mavjud. Qolaversa, bu soha odamlarning to'liq ishonchini qozongan yoki bo'lmasam to'liq huquqlarini himoya qilyapti deb ham ayta olmaymiz. Umuman sohadagi muammolar nimadan iborat? Keling, bugungi dasturimizda mana shu savollarga javob izlaymiz. Genadiy aka, eng avvalo advokat o'zi kim va uning funksional vazifalari nimalardan iborat? Mana shu savolga javob berib o'tsak. Mana shu savolni javob berishdan oldin bir narsani anglatib o'tish kerakki, tomoshabinlar shuni bilish lozim. Bizda davlat rahbarimizda advokatlar roli va statusini oshirish bo'yicha davlat qarori mavjud. Bu qaror asosida Respublika Advokatlar Palatasi o'z konsepsiyasini ishlab chiqib berilgan. Mana shu davlat rahbarining qarorini va konsepsiyani ustidan chet davlat ekspertlar ishlagan va o'z fikrlarini bildirgan. OBSEni koordinatori o'z fikrini bildirib, bir xil holatlarda o'z rekomendatsiyasini taklif qilgan. Endi mana shuni aytish joizki, mana bu qonunlarni ishlab chiqishda biz mana bu muammolarimiz, milliy qadriyatimiz, o'zimizni bo'layotgan O'zbekistonda holatlardan kelib chiqib fuqarolarni himoyalash qarata barcha imkoniyatimiz va qonunlarimiz, institutlarimiz orqali amalga oshirishimiz lozim. Endi men bir narsa mana shu chet davlat ekspertlarini yoki koordinatorlarini bergan fikri bilan qo'shila olmayman. Shuni bir xil holatlarni aytmoqchi edim. Xorijiy ekspertlar qanday munosabat bildirishdi mana shu konsepsiyaga? Mana shu konsepsiyada bir xil takliflarni bergan, endi bir 20 dan oshiq, 30 ga yaqinroq fikrlarini bildirib, takliflarini bildirgan. Shu takliflardan rekomendatsiya deyiladi. Shu rekomendatsiyalarning ichida 3-ta 4-tasini men hozir aytaman va sabablarini va nima uchun ularni ularga biz men qo'shila olmasligimni aytmoqchiman. Endi biz ham bir 40 yillik yuristmiz. Shuni 35 yillik faoliyatimizda prokuraturada o'tgan. Mana masalan shu o'z fikrlarini bildirishda ular aytayaptiki, mana shu konsepsiyani kirish nimasida Международный qonunlar, международный paktni xalqaro, xalqaro paktlarni va xalqaro qonunlarni yuqori qo'yish preambulada kirish joyida ko'rsatish lozim deb bildirgan. Endi bir narsani aytish joizki, bu qonun bu bizning qonunimiz. Bizning xalqimiz uchun ishlash kerak. A biz boshqa xalqning, boshqa xalqlarga bu qonunni yozayotganimiz yo'q. O'zimiz urf-odat, qadriyat o'zimizni ichki holatdan va huquqlarini fuqarolarimizni huquqlarini himoya qilish qarata qonun. Qaysi mana Yevropa davlatlariga biz borganda nima bizlarni advokatlarini ishga qo'shyaptimi? Borib ularda qatnashishimiz haqimiz bormi? Ularning qonunida nima shu preambulasida vodniy chasida haligi deydi? Kirish joylarida mana shu holatlarni ko'rsatish menimcha bu noto'g'ri. Menimcha bu noto'g'ri. Sababi uni oqibati mavjud. Uni oqibatlari juda og'ir bo'lishi mumkin. Uni oqibatlari uni kirgizgandan keyin holatlar har xil bo'lishi mumkin. U holatlarni dunyodagi holatlarni ko'ryapmiz. Mana Belarusiyadagi, Qirg'izistonda, Rossiyada holatlarni ko'ryapmiz. Sababi ular ham o'zi turib biladi nima uchun u takliflarni berganligi. Shuning uchun bizni внутренний nimalarimiz qonunchiligimizni ustidan agar ular tursa xuddi bir qarovul ustimizda turganday. Shuning uchun bu fikrga men qo'shila olmayman. Yana o'zini bitta fikrlarida aytayaptiki, nima uchun inostranni men chet davlat advokatlari bizni sudlarimizda qatnasha olmaydi, shuni qatnashsin degan fikr bildiryapti. Uni mana shu ruxsat berish kerak, qonunda belgilash kerak degan fikr bildiryapti.
Birinchidan bizning qonunimizda advokat bu O'zbekiston fuqarosi bo'lishi lozim shart va oliy ma'lumotli inson bo'lish kerak. Birinchidan. Bu holatga inostran avdagi bizda advokatlik rolini bajarishga mumkin emas, qonunda man etilgan. Amerikani advokati bizga kelsa, Yevropa advokatlari kelsa, biz unga ruxsat bersak, nimaga u davlatlar bizga ruxsat berganmi? Ularning qonunda ruxsat berilgan joyi bormi? O'zbekiston advokatlari bizni kelib qatnasin, himoya qilsin. Amerikada pochta 1 millionga yaqin o'zbek fuqarolari borib ishlayapti. Ularni himoya qilishga men borishim mumkin, lekin qonunda u belgilanmagan. Nima uchun biz chet davlat advokatlari, himoyachilari kelib bizni fuqarolarimizni himoya qilish kerak ekan? Bu tomonlari bor. Keyin yana 7-chi modda degani biz mana advokat zapros. Bizda advokatski zapros deyiladi. So'rovnoma. So'rovnoma. Shu so'rovnomada biz mana shu holatlar kerak degan ma'noda nima qildiramizda, u yerda qoida qonunni shu so'rovnomada chiroyli qilib qonunimizda yozilgan. Shu kerak emas edi degan rekomendatsiya bergan. Bu qonunda shart emas ko'rsatish degan ma'no anglatilgan. Men aytmoqchimanki, bu fikr bilan ham qo'shilish bo'lmaydi. Sababi bizda hozirgi mentalitet xalqimizning nimasi ko'p qoida qonunni advokatlarimiz o'zi yaxshi bilmaydi. U tashkilotdagi ishlovchi rahbarlar ham qonunni uncha yaxshi bilmaydi. Shuning uchun biz u qonunni padromni qilib chiroyli qilib haligi zaprosni ko'rsatgan bo'lsa qonunimizda. U shuni biz anglatib yozganimizda shu qog'ozda shu zaprosdagi holatlarini keltirib yozsak, u shuni o'qigandan keyin buni tezda berish kerak deb. Agar u qonunni u bilmaydi. U bilmasa biz bersak, deydi, kim u advokat deganda qog'ozni haligi shkafga qo'yadi. Shuning uchun bu bizga zarur hozir. Bugungi kunda zarur. Ertasi kuni endi ertasi kuni u keyingi gap. Shu bilan birgalikda stajirovka masalasini haligi muddatini ko'paytirish kerak, uzaytirish kerak degan fikr bildiryapti. U bilan ham qo'shilish bo'lmaydi. Biz O'zbekistonda bitta advokat 8650 bitta fuqaroga to'g'ri teng kelar ekan. Biz dunyoda eng birinchilar o'rinda ekanmiz, advokatlar yetmaydi bizda. Ikkinchi eng yetmaydigan davlat Yuzda Koreyada ekan, u 2222 ta ekan. Endi shunga agar biz stajirovkani ko'paytirsak, advokatlarimiz vaqtincha kamayib ketadi. Haligi biz sujet naborot kamaytirishimiz kerakki, kamaytirishimiz kerak. Keyin mana bu prokuratura xodimlari, MVD xodimlari ishlagan tergov organlarida SMB xodimlari bor, sud xodimlari bor. Ertaga pensiya chiqqansa, uni 40 yillik staj bilan agar u kelsa, u stajirovka o'tish kerakmi? Hammaga ustozlik qilgan. Shuning uchun stajirovka degan narsani haligi uzaytirish degan fikri bilan haligi OBSni koordinator fikri bilan qo'shila olmayman. Rahmat ustoz, mana bugun o'sha advokatlarning huquqlarini to'liq ro'yobga chiqarishga to'siq bo'luvchi omillar haqida gap ketyapti. Bugun advokatlarning muammolari nimadan iborat? Marhamat, maqsadingiz. Mana kollega xalqaro holat bilan bog'liq bo'lgan muammolar to'g'risida gapirib o'tdi. Endi biz xalqaro muammolardan tashqari, xalqaro muammolar bilan boshqari o'zimizda ham muammolar yetarlidi. Biz ko'proq o'zimizning ichki muammolarimizga e'tibor berishni men afzalroq deb bilaman. Endi birinchi savolingiz bo'ldiki, o'sha hozirgi kunda ko'p o'sha munozaraga sabab bo'layotgan muhokamalar, ya'ni hozirgi kunda advokatlar haqiqatdan ham o'sha talab darajasiga javob beradimi? Avvalambor o'sha lozim darajada himoya qila oladimi? Yoki hozirgi kunda o'sha himoya bilan bog'liq bo'lgan holatlarga nimalar to'siq bo'yapti degan holatlarga ko'proq to'xtalsak, menimcha yaxshiroq bo'ladi. Qolaversa, o'sha odamlarda advokatura sohasiga nisbatan ishonchsizlik tendensiyasi ham yuzaga kelyapti hozir. Albatta, albatta. Endi buni o'ziga yarasha obyektiv, subyektiv sabablari bor. Men o'sha aynan shu narsaga to'xtalmoqchi edim. Mana hozirgi paytda aynan shu advokaturani rivojlantirish, uni jozibadorligini oshirish borasida ko'pgina ishlar qilinyapti. Vazlan shu prezidentimiz tomonidan bir nechta qarorlar ham qabul qilindi. Konsepsiya ustida ishlanyapti. Undan tashqari qonunlar ustida ishlanyapti. Bu turgan gap. Lekin bitta narsaga oydinlik kiritaylik. Har qancha qonunlarimiz o'sha zabardast bo'lmasin. Oddiy tilda aytganda, qanchalik u o'sha pishiq bo'lmasin, lekin u amalda ishlamas ekan, u hech qachon natija bermaydi. Har qanday mustaqil qonun ham qanchalik mukammal bo'lishidan qat'iy nazar, amalda ishlamas ekan, hech qanday natija bo'lishi qiyin. Endi hozirgi kunda bitta narsa, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, yaqindagina o'sha Adliya vazirligi tomonidan o'sha advokatlarning muammolari bilan bog'liq holatda
o'sha huquqni himoya qiluvchi idoralarni birinchi rahbarlari bilan uchrashuv bo'ldi. Ana o'sha joyda bitta savol ko'tarildiki, hozirgi kunda o'sha advokatlar o'zi O'zbekiston uchun kerakmi degan savolni bir kollegamiz ko'tarib, o'zi javobini berdi. Mana shu savolga sal boshqacharoq yondashmoqchi edim. Hozirgi kunda O'zbekiston uchun advokatlar kerak. Lekin degan joy bor, lekin huquqni himoya qiluvchi idoralarga, ya'ni kuch ishlatar idoralarga menimcha advokatlar kerak emas. Nima uchun bu savolni o'rtaga tashlayapman? Agar e'tibor beradigan bo'lsak, biron bir shaxs qonunni buzmasa, huquqqa xilof ish qilmasa, tergovni ham keragi yo'q, sudni ham keragi yo'q, advokatni ham keragi yo'q. Hozirgi kunda qonun buzarlik bor ekanmi? O'sha ijtimoiy nojo'ya xatti-harakat bor ekanmi? Jinoyat bor ekanmi? Tergov ham bor, sud ham bor, advokatga ehtiyoj ham bor. Endi bitta aynan o'sha hozir biz kuch ishlatar idoralar deb gapirishga o'rganib qolgan xalqimiz aynan shularni hozirgi kunda qonuniy ishlashi uchun va ularga raqobatchi sifatida ularni o'sha himoya nima deydi o'sha tergov harakatini olib borayotgan shaxslarni qonuniy huquqlarini hurmat qilish uchun albatta advokat kerak. Endi ular advokatga boshidan ham biz hozir qarshi bo'lgan deb ayta olmayman. Men advokatlik sohasiga 10 yillardan oshiq kelgan bo'lsam, men shu kelgan paytimdan bitta bilamanki, undan oldingi holatlarni ham o'rganadigan bo'lsak, advokatlarga har xil yondashuvlar bo'lgan, huquqni himoya qiluvchi idoralarda. Masalan, hamkasblar bu narsani inkor qilmaydi, ya'ni karmanni advokat deydi bir xil paytda. Cho'ntak advokat. Ikkinchi holatda o'shani o'rtakash advokat deydi. Lekin shunga yarasha jonkar advokatlar ham bor. Endi shu narsalarni paydo bo'lishiga nima sabab bo'ldi degan holat bo'ladi. Albatta, o'sha cho'ntak advokatlarning bo'lishiga birinchi o'rinda huquqni himoya qiluvchi idoralarning o'zini xohish irodasi bor. Nimaki shunaqa bo'lishini xohlaydi ular. O'shalardan advokatlardan qonuniy yo'l bilan foydalanishga harakat qiladi. O'sha joyda men o'sha davlat xavfsizlik xizmati, o'sha majlisga qaytadigan bo'lsam, davlat xavfsizlik xizmati xodimlarining advokatlarga nisbatan ozgina e'tirozi bo'ldi o'tdi. Agar shu e'tirozga yondashadigan bo'lsang, go'yoki ayrim advokatlar hozirgi kunda o'sha maqomidan foydalangan holda jinoyatchilarning sherigi bo'lib qovatdi degan bir fikrni berdi. O'z maqomini suiiste'mol qilyapti ya'ni. Suiiste'mol qilyapti. Endi shu joyga keladigan bo'lsak, mayli bitta narsaga e'tibor beraylik. O'sha darajaga kim yetkazyapti degan savol ham tug'iladi. Boyagi karmanni advokatni paydo bo'lishiga, boyagi aytayotgan advokatni mana o'sha huquqni suiiste'mol qilishga yoki vakolatni suiiste'mol qilishga nima sabab bo'ldi? O'lim bo'lsa, imminda o'sha organni o'zini shunga yo'l ochib berayotgan holat. Endi advokatlar ham bunday holatni inkor qilishi mumkin-ku masalan? Albatta, men bu holatni vijdonni o'rtaga qo'yib masalan ishlashim mumkin. Bu narsaga men ochiqdan-ochiq aytaman. Endi men hozir sekin-sekin kelyapman shu narsaga. Mana hozirgi kunda e'tibor beradigan bo'lsak, mana kollegalarim bilan e'tiroz qilmaydi. Agar bundan bir 15 yil orqaga qadam tashlaydigan bo'lsak, o'sha advokatlar bilan hozirgi advokatlarni solishtiradigan bo'lsak, ancha o'zgarish bor. Ya'ni boyaga aytayotgan cho'mchak advokatlari deydigan advokatlarimiz o'zidan o'zi kamayib boryapti. Hozirgi kunda ehtiyoj ham qolmayapti narsaga. Boyaga aytayotgan o'sha huquqni himoya qilish jarayonida o'sha advokat o'ziniga berilgan imkoniyatlardan foydalanib suiiste'mol qilayotgan bo'lsa, ular ham juda kam holat. Nimaki hozirgi kunda men aytayotganimdek jon kuyar, o'zini kasbini egasi bo'lgan, qaysidir ma'noda himoya ostidagi qandaydir manfaati uchun qattiq kurashadigan advokatlar borgan sari soni oshib boryapti. Mana bu narsani oddiy bir praktikadan ham misol keltirish mumkin. Masalan, oldingi holatlarda agar institut bitirgan yoki yosh advokatlarni e'tiborga oladigan bo'lsak, birontasi hali beri shu advokaturaga kirib advokat bo'laman degan yoshlarni o'zi topish qiyin edi. Bir 10 yil oldin yoki 5 yil oldin hozirgi kunda agar e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha kunda o'sha vazirlikda shu narsaga aytilgan 200 dan oshiq yoshlar advokaturaga kirib kelganligi. Mana shuni o'zi ham hozirgi kunda advokatlarga nisbatan ishonchi oshganligi, xalq o'rtasida ham ishonch ortyapti. Qolgan yoshlarni o'rtasida ham advokaturaga nisbatan qaysidir ma'noda ishonch ortyapti. Mana shu holatni o'zi o'sha kundagi o'sha davlat xavfsizlik xizmati xodimi tomonidan advokatlar shaniga etilgan narsani inkor etishga asos bo'lib xizmat qiladi. Rahmat. Endi mana Toshkent shahar adliya boshqarmasidan mas'ul mutaxassisimiz ishtirok etishyapti. Mana aytib o'tishyapti, cho'ntak advokatlari mavjud. Umuman ular o'z maqomini, advokatlik maqomini suiiste'mol qilib, mana shunday yo'lga kirishyapti.
Men ularni faoliyati qanday bir nazorat qilinadi? Endi to'g'ri nazorat desak ham noto'g'ri bo'lar, chunki advokat bir mustaqilligi ta'minlanishi kerak. Lekin bunday holatda qanday yo'l tutiladi? Agar shunday holatlar aniqlansa. Bu kabi holatlar aniqlangan taqdirda qonun bilan tartibga solingan bu holatlar har bir o'sha hududlarimizda viloyatlar, Toshkent shahar advokatlik palatalari faoliyat yuritadi. Ushbu palatalar huzurida malaka komissiyalari bor. Bu malaka komissiyalarida advokatni umuman qonun hujjatlariga rioya etishi, advokatlik axloq qoidalariga rioya etish holatlari ko'rib chiqiladi. Bu fuqarolarning murojaatlari bo'lishi mumkin yoki huquqni o'za qiluvchi organlardan kelgan taqdimnomalar bo'lishi mumkin, ko'rib chiqiladi. Agar haqiqatda advokat tomonidan qonun buzilish holatlari aniqlangan taqdirda ularning faoliyatini umuman o'sha advokatlik litsenziyasini to'xtatib turish yoki tugatish masalasini ko'rib chiqish, endi qonunda buni etaplari belgilangan, qay jarayon amalga oshirilishi yoki bo'lmasa agar jinoyat alomatlari aniqlangan taqdirda tegishli organlarga bu haqda tegishli xabarni berish kabi bu vakolatlar bor, amaliyotda bu narsa yo'lga qo'yilgan. Mana advokatlik litsenziyasi haqida uzr gapingizni oldim. Litsenziya haqida gapirib o'tdingiz-da. Mana shu litsenziyani olishda qanday bir mezonlar bor? Litsenziyani olishga qo'yilgan talablar bor, advokatura to'g'risida qonunga asosan. Ya'ni oliy yuridik ma'lumotga ega bo'lgan, 2 yil davomida 2 yillik yuridik stajga ega bo'lgan shaxslar, shu bilan birga 3 oylik stajirovka o'tish tartibi belgilangan. Bu stajirovka huquq-tartibot organlarida surishtiruvchi, tergovchi lavozimlarida ishlagan, sudya lavozimida ishlagan yoki davlat organlari va tashkilotlarida yuridik xizmat vazifasida kamida 3 yil ishlagan shaxslar stajirovkasiz to'g'ridan-to'g'ri malaka imtihonini topshirish mumkin. Ya'ni bu yuqorida aytilgandek advokatlar palatalari huzuridagi malaka komissiyalari bor. Bu komissiyada shu advokatlar adliya organlaridan tegishli xodimlar komissiya tarkibiga kirishgan. Shu komissiyaga topshirilgan imtihon asosida, ya'ni malaka imtihonini topshiradi va loyiq deb topilgan shaxslarga adliya organlari tomonidan litsenziya rasmiylashtirib beriladi. Umuman nima deb o'ylaysiz? Masalan, advokatlarning sifatli xizmat qilishiga, xizmat ko'rsatishiga nima to'sqinlik qilyapti bugungi kunda? Qanday muammolar mavjud? Sizningcha? Hech qanaqa muammo yo'q deb aytishimiz mumkin. Bemalol sababi hamma qonun hujjatlari bilan umuman barcha sharoitlar yaratib berilgan. Lekin baribir har qanday o'sha soha ham davr talabi bilan takomillashishi zarur bo'ladi, ya'ni islohotlar amalga oshirilishi. Shu sababdan ham mana bugungi kunda shunaqa tashabbuslar, ya'ni yuqorida aytildi, konsepsiya masalasi, bundan tashqari mana bugungi kunda 30 dan ortiq qonun hujjatlari bilan advokatura faoliyati tartibga solinadi. Shu 30 ta qonun hujjatlari yagonalashtirilib, yagona o'sha advokatura to'g'risidagi yagona qonunni qabul qilish masalasi ko'rib chiqilyapti. Bu qonunda o'sha 2 yillik yuridik staj, ya'ni yuqorida aytildi, yoshlarni advokaturaga keng jalb qilish, ularni qiziqtirish, o'sha 2 yillik yuridik staj talab etilishi masalasini ko'rib chiqib, bu muddatni maqbullashtirish masalasi ko'rib chiqilyapti. Shu bilan birga talabalar, ya'ni misol uchun yuridik institut talabalari, universitet talabalari advokat yordamchisi lavozimida ishlashi masalasini ko'rib chiqilyapti. Shu bilan birga advokatura sohasiga zamonaviy axborot texnologiyalarini keng jalb qilish, ya'ni o'sha elektron order berish, keyin davlat hisobidan advokat bilan ta'minlash jarayonini raqamlashtirish, shu bilan birga yana bitta qonun ko'rib chiqilyapti, bepul huquqiy yordam ko'rsatish, ya'ni shu aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj qismiga advokatlar tomonidan bepul xizmat ko'rsatilishi yoki davlat tomonidan bepul shu davlat mablag'lari hisobiga advokat bilan ta'minlash ushbu qonunda nazarda tutilgan. Rahmat. Men makalligimni hozir bitta fikriga e'tiroz bildiraman. Advokatlarni u oldida qanday to'siqlar bor degan savolga hech qanday to'siq yo'q degan anaqaga men mutlaq e'tiroz bildiraman. Sabab boya ham aytdim, qonunlarimiz qanchalik mukammal bo'lmasin, amaliyotda ishlamasa, baribir uni ijrosi bo'lmasagan, ishlamasagan, u doimiy o'sha to'siqlar bo'laveradi. Endi shu joyga e'tibor beradigan bo'lsa, to'g'ri, qonunlarimizda sud tizimini o'zgarishida islohotlarga gap bo'lishi mumkin emas, muammo yo'q, mukammal darajada ishlashga harakat qilinyapti. Lekin yana boyagi fikrimga qaytaman. Agar sudga boradigan bo'lsak, men o'sha yana oldin ham bu gapni gapirganman, yana bir narsa hozir ham qaytaraman shu narsaga. Birinchi navbatda advokatga nisbatan munosabat, e'tibor. Mana to'g'ri, hozirgi paytda, oxirgi paytda advokatga nisbatan
munosabat o'zgardi. Tergovchiniki ham, prokurorniki ham, sudniki ham, davlat xavfsizlik xizmatiniki ham hammasini munosabati sekin-sekin o'zgarib boryapti. To'g'ri, suddan boshlaydigan bo'lsak, mana sudyalarimiz turibdi, to'g'ri, oxirgi paytda sud sohasida islohotlar juda mukammal darajada ham ko'zga ko'rinadigan darajada, hattoki tizimda ham o'zgarish bo'ldi. Sudyalarni o'zida boshqa. Men yana ham uzr so'rab gapiraman bu yerda. To'g'ri, vijdonli, insofli, haqiqatan ham advokatlarni hurmat qiladigan va ularni e'tiborga oladigan sudyalarimiz ko'p. Lekin shunga qaramasdan turib, hali beri sudyalik maqomiga lozim darajada o'sha sudya degan nomga sazovor bo'ladigan sudyalarimiz kam. Bu nimadan dalolat beradi? Ertaga advokat deylik o'zini himoyasi tomonidan bir qator dalillarni keltirdi. Agar u sudya oxirgi nuqtani qo'yadigan sudya. Agar advokat tomonidan haqli e'tirozlarni e'tiborga ololmas ekan va uni ustida ishlamas ekan yoki muhokama qilib o'zini mustaqil fikrini bera olmas ekan, boyagi bizni qonunlarimizning mukammalligi bitta yoki sud tizimasida yoki sud sohasida bo'layotgan o'zgarishlarimiz hech qanday bizga natija bermasligi mumkin. Advokatura sohasining rivojlanishi sud mustaqilligi bilan chambarchasi bog'liq. Albatta, bu yerda sud eng oxirgi oddiyroq xalq tilida aytganda tochkani sud qo'yadi. Masalan, men shaxsan advokat sifatida faoliyat yuritadigan bo'lsam, hech qachon tergov organiga ishonch bilan qaramayman. Lekin sudga men ishonch bilan qarayman. Qo'limdagi butun o'sha himoyam ostidagini himoyasi bilan bog'liq barcha e'tirozlarimni va dalillarimni iloji boricha men sudga taqdim qilishga va sud muhokamasida uni muhokamasini qilishga e'tiborimni ko'proq qarataman. Sabab bitta o'sha shaxsni ayiblilik masalasini hal qiladigan va oxirgi tochkani ayb yoki aybdor ekanlik masalasini hal qiladigan konstitutsion bitta sud. Shu uchun ham bitta sudning roli katta. Agarda sud garchi advokat protsessda qatnashayotgan advokat qaysi darajada tajribali bo'lmasin yoki lozim darajada o'sha himoya qila olmasin, lekin o'sha sud protsessini olib borayotgan sudya mukammal bo'ladigan bo'lsa, vijdonli bo'ladigan bo'lsa, adolatli bo'ladigan bo'lsa, boyagi advokatning kamchiligi bu yerda bilinmaydi. Demoqchisizki, masalan, qaysidir o'sha sud jarayonlarida ayrim sudyalarning o'sha noxolislik qilayotgani yoki bo'lmasa kimgadir yon bosishli holatlari uchrab turibdimi? Albatta. Mana biz xolismiz, xolismiz deb ko'p gapiramiz. To'g'ri, avvalambor sud mustaqil bo'lmasa ekan, advokatura rivojlanmaydi. Qachonki sud haqiqiy mustaqillikni qo'liga olar ekan, ana o'shandan keyin advokatura rivojlanadi. Ungacha advokatning xatti-harakati, qilayotgan ishi, olib borayotgan jon kuyarligi sud mustaqil bo'lmasa ekan, u befoydaga ketaveradi. Shuning uchun ham sud jarayonida advokatning huquqlari to'liq ta'minlanishi kerakda. Tarozibon sudya, o'rtadagi tarozibon, gapingizni bo'ldim ularga, o'rtadagi tarozibon. Sudya tarozini to'g'ri ushlamas ekan, qaysidir tarafga taroz bosib ketilishi tabiiy holat bu. Shu uchun asosan biz bu yerda e'tiborni ko'proq advokatlarni rivojlanishi bilan birga sudyalarni mustaqilligiga, haqiqiy mustaqilligiga erishishi. Hali ham o'sha paytda men o'sha yana qaytaman, o'sha Adliya vazirligida bo'lgan holatga men o'sha joyda ham ko'targandim. Adliya vaziri qo'llab-quvvatladi, rahmat. Mana hozir ham aytaman, bitta yomon illat. Protsessual kodeksda bu modda yo'q. Yoki bu protsess yo'q. Deylik, yuqori apellyatsiya hozir kunda endi kassatsiya oliy sudda ko'riladi, yangi institut. Bu narsaga e'tibor qaratmoqchi emasman. Apellyatsiya protsessi bugunga qadar delani taqdiri, jinoyat ishining taqdiri hal bo'ladi. Ya'ni qonunda ko'rsatilmagan bir kun oldinlik rais bilan maslahat degan narsa bor. Mana ertaga kollegiya kuni bo'ladigan bo'lsa, ertaga apellyatsiya tartibida jinoyat ishi yoki fuqarolik ishi yoki ma'muriy ishi qaysidir ish ko'riladigan bo'lsa, bizda dokladchik deydi, sudyalarimiz juda yaxshi biladi. O'sha dokladchik bir kun oldin kirib, sudning raisi bilan delani taqdirini hal qilib chiqadi. Keyingi protsessda shunga qarab yo'nalishda ketadi. Sud jarayonida advokat tomonidan bir qator dalillar keltirgandan keyin jinoyat ishini varaqlashni boshlaydi. Men uzr so'rayman, vijdonli sudyalarimizdan ming bor uzr so'rayman. Lekin bir kun oldin taqdirini hal qilib bo'lgan, uje qanaqa qaror qabul qilishini biladi, lekin bu yerdan advokat mana bu e'tiroz, mana bu e'tiroz, mana bu e'tiroz degandan keyin jinoyat ishini yoki fuqarolik ishini, ma'muriy ishi varaqlashni boshlaydi-da, haqiqatan ham advokatni keltirayotgan vajlari asosli bo'ladigan bo'lsa, keyin jinoyat ishining ichiga kirishni boshlaydi uchta hay'at. Mana shu narsani yo'qotish kerak. Protsessual kodeksda yo'q. Fuqarolik protsessual kodeksida ham, jinoyat protsessual kodeksida ham yo'q.
Ana shu narsa advokatlarning rivojlanishiga birinchi to'siq bo'ladigan narsa aynan shu narsa. Rahmat Maqsad aka, mana hozir bevosita sud amaliyotida faoliyat olib borayotgan sudyalarimiz bor-da. Keling, ulardan bu masalaga bir munosabatlarini olsak. Hamjon aka, marhamat. Maqsad akaning fikrlariga biz qo'shilmaymiz. Masalan, hozir aytayaptilar-ki, sudlar mustaqil emas. Sudlar apellyatsiya instansiyasida ishlar ko'rilayotgan ko'riladigan bo'lsa, bir kun oldin deklarat qilinadi, ya'ni reisga deklarat qilinadi degan fikrlar bildiryapti. Bu fikrlarga qo'shilmaymiz. Sudlarimiz mustaqil, to'g'ri, yosh tajribasiz sudyalarimiz bo'lishi mumkin. Lekin masalan, shahar sudida, viloyat sudlarida oldin tuman sudlarida ishlagan, ma'lum bir tajribaga ega bo'lgan sudyalar ishlaydi. Ma'lum bir stajga ega bo'lgan. Jinoyat ishlarining ko'rilishi, apellyatsiya instansiyasida ko'rilishi borasida to'xtaladigan bo'lsak, bu Maqsad aka aytganlaridek, ya'ni himoyachimiz aytganlaridek, uni ish ko'rilishi tayinlangandan bir kun oldin ma'ruza qilinadi, ya'ni deklarat qilinadi degan holat umuman yo'q sudlarda. Bu qaysi viloyatda, qaysi yoki shahar sudidami bo'lganmi bu holat, buni bizga noma'lum. Lekin bunaqa holat qonunda ham nazarda tutilmagan, qonunda ham ko'rsatilmagan. Amalda ham bu holat yo'q. Har bir muammolar to'g'risida men haligi davom etmoqchi edim. Endi men o'z faoliyatimda haligi sudya kimdir bilan maslahat qilibdi, u bu degan o'zim qatnashayotgan ishda unaqa holatlar men endi eshitganim yo'q. Mumkin bordir, lekin men uni guvohi bo'la olmaganman. Buni tasdiqlay olmayman. Bu o'z bu qismini, endi guvoh bo'la o'zimni ishimni qatnashayotgan ishlarimda. Lekin advokatura faoliyati bilan bog'liq muammolarimiz ko'p. Men aytgan o'zimiz hamkasb fikrlar bilan bu borasida to'liq qo'shilaman. Haqiqatan muammolarimizdan oddiy bir narsalar. Uni hamma advokatlar ham, fuqarolar ham kimdir qoni qarindoshi advokatlarini himoya qilish uchun shartnoma tuzadi. Ordani olib boramiz. Yo prokuraturaga, yo milliy xavfsizlikka, yo MVDga. Ayniqsa shu respublika eng yuqori idoralarda, pastda u darajada muammo emas. Tepaga qaysi kontrolni deyla deydi-da, biz order bilan oporsak bizni kirgizmaydi ham, binoga kirgizmaydi. Aytadiki, yo kechirasiz deydi, uni davlat tomonidan berilgan advokati bor deydi. Sizdan voz kechdi deydi. Keyin uni qoni qarindoshi advokatga to'lagan. Biz shartnoma tuzganmiz. Biz borganda bunday holatda bizni qaytara qabul ham qilgani yo'q, aka unday deydi. Siz orderingizga topshiring deb orderni ham olib qoladi-da, sizdan voz kechdi deydi. Endi mana shu muammo endi qonunda belgilangan tartib bor. U tartibni men hozir aytib ham o'taman. U kamchiligi, u tartibni qonunni o'zgartirish kerak. Bir necha marta shu taklifni berdik, davrlarda o'tmadi bu qonun. Hozir qonun ishlayapti. Menimcha shu holatlarni ham e'tibor berish lozim deb o'ylayman. Mana shu televizorda shu takliflarni bildiryapmiz hozir. 52-chi moddada advokatdan voz kechish holati mavjud. Uncha tergovchi, prokuratura, sud tergov amaliyoti nima qilayotganda kimdir qaysi bir advokat kelsa, sudlanuvchi voz kechishga gumondor, ayblanuvchi, sudlanuvchi voz kechishga haqli. Qonunda u belgilangan. Lekin voz kechishni ham qoida qonuni bor. U kelayotgan order bilan advokat birga o'tirish kerak. Shu tergovchi bo'ladimi, sud bo'ladimi, prokuror bo'ladimi, birgalashib o'tirish kerak. Shunda fikrlarini bildirish kerak. Mana bu aka sizni himoya qilishga kelgan ekan, otasi, onang bu kishini olibdi, kelibdi, shartnoma qilibdi. Sizni himoyalashga kelgan. Shunda u ochiqdan ochiq aytish lozim. Yo'q, men bu kishidan voz kechaman. Mayli sababini ham ko'rsatmasi ham yo'q. Men boshqa advokatim bor, davlat tomonidan berilgan advokatim bor. Bu kishidan voz kechaman desa, shunda protokol tuziladi. Protokol tuzilishda hamma ishtirokchilar qo'l qo'yadi. Unda shu videoda olinadi, u shart olinishi. U video kassetasi nimaga delik qo'shiladi. 52-chi modda Jinoyat protsessual kodeksi ko'rsatilgan. Lekin shu amaliyot ishlamaydi. Umuman ishlamaydi. Bizda ko'p holatlar bilamizki, ko'p kontrolni delik deydi, boshqa deydi. Delani kontrolnisi yoki oddisi bormi? Jinoyat protsessual kodeksida u yo'q. Endi katta hajmli degan holat bor. Katta hajmli bo'lsa nima? Qonunda katta hajmliga boshqacha haligi amaliyotmi? Unaqa amaliyotimiz yo'q. Qonunda 52-moddada konkret to'liq oydin qilib ko'rsatilgan.
Şu boyuz bana şu ameliyat işilmeganligi uchun taklif qilmoqchiman ki qoni qarindoş advokatni oldimi shartnoma qilib order bilan bordimi ular majbur qilish kerak majbur shu tashkilotmi fuqaro prokuratura sud yoki tergov organlari milisiya organlari qabul qilishi shart protokol tuzishi lozim voz kech deganda sudlanuvchi fikri bilan nanimatel ya'ni shartnoma qilgan odamini chaqirish kerak. Otasi bo'ladimi, akasi bo'ladimi, ukasi bo'ladimi, onasi bo'ladimi, jo'rasi bo'ladimi. Shu odam qatnashi shart. Video olishi u qonunda bor. Shu yo video olinsa, shunda u sababini ko'rsatib voz kechish kerak. Boshqa holatda mana bu bo'yna karmanli advokat dedik-ku. Ana shu karmanli advokat, ya'ni cho'ntak advokat degan gapini yo'q qiladi. Ana shu qonun chiqsa yo'q qiladi. O himoya davlat tomonidan berildi deb 10 ta advokat bo'lsa 10 tasini ham qaytaryapti. Endi ustoz mana Telegram manzilimizni e'lon qilganmiz jonli efirda. Hozir fuqarolardan savollar tushyapti. Advokatlar ishi qoniqarsiz, ishni qilmasdan turib pul so'rashadi deb yozishibdi-da. Umuman pul oldi berdisi qanday mezonda o'lchanadi? Buni advokat o'zi hal qiladimi? Belgilangan bir me'yorlari bormi buni? Advokatura to'g'risidagi qonunda shartnoma tuzish belgilangan. Uni shartnomada belgilangan o'zi hali klient deydi, shu klient bilan fuqaro bilan shartnoma tuzishda o'zi belgilaydi ular. O'zi o'zaro o'zaro shartnomada belgilaydi. Shartnomada keltirgan summani keyin u kassaga qo'yish kerak. Kassa kvitansiyasi bo'lish kerak. Kassaga qo'ygandan keyin uni qismini davlat oladi, bir qismini fuqaro haligi advokat himoyachi oladi. Shuning uchun qonunda uni tepasi belgilamagan. 1 million dollar bo'ladimi? 1 million sum bo'ladimi? U keltirmagan. O qonunda unaqa yo'q. Lekin qonunimizda shartnomada, shartnoma nimasida ham belgilangan holat borki, avansi bor va nimasi bor. Yana yutgandan keyin vaznagrajdeniye degan narsasi bor. Undan keyin amortizatsion rasxod, mashinasi bilan boradi, uni ko'p amortizat, ko'p tomonlari, moyi bor, boshqasi bor, vaqti bor. O advokat foyda qilish kerak, unisi bor, avqoti bor, zavtiriki, obeti, ujuni bor, u tomonlari bor-da endi holat. Shuni hammasi kompleks oldirib, ikkovi shartnoma qilganda shu o'zaro kelishuv orqasida bo'ladi. Norma qonunda belgilama. Hozir bu yerda qo'shimcha qiling, shartnoma masalasida shartnoma oddiy yozma shaklida ixtiyoriy kelishuv asosida amalga oshiriladi. Oddiy, u qonunda ko'rsatilgan. Kallagam aytganda har ikki taraf roziligi bilan u joyda o'sha pul masalasida gap ketganda o'sha yuridik yordam xizmat ko'rsatgani uchun haq va undan tashqari boshqa xarajatlar deyiladi. O'zaro kelishuv asosida ishni hajmidan qancha muddat davom etishidan kelib chiqib o'sha summa belgilanadi. Endi bitta savol bo'ldiki, advokat oldindan pulni olib qo'yadi degan masalaga men endi bu joyga yana ham oydinlik kiritmoqchimanki, advokat bu kelib chiqishini oladigan bo'lsak, advokatni o'sha ish bilan boshlanishi, o'sha rivojlanishi yoki advokatlarning moddiy ta'minoti deydigan bo'lsak, moddiy ta'minotini shaxsan o'sha advokatni o'zi, o'sha himoya ostidagi shaxslar va uni o'sha orqasidan kelgan qarindosh urug'i bilan tuzilgan shartnoma asosida to'langan summalardan o'zini ta'minotini ta'minlaydi. Davlat idorasi masalan advokatni joy bilan ta'minlamaydi. Davlat idorasi uni o'sha rasxodlarini to'lamaydi. Davlat idorasi uni o'sha nima deydi? Ish bilan bog'liq xodimlari bilan borib, biron bir moddiy ta'minot jihatdan davlat bitta hech qanday yordam ko'rsatmaydi. Shu uchun ham advokat o'sha kelishuv asosida o'zini ta'minoti uchun o'sha xarajatlarni e'tiborga olgan holda oldindan kelishuv asosida to'lov bo'ladi. Agarda bu hozir tushunmovchilik bo'layotgan bo'lishi mumkin, nima uchun hali advokat ish boshlamadi-da oldindan to'lov qildi? Bu oldindan to'lov qilganlik holati biron bir qonunni buzish degani emas. Bu oddiy bir o'sha kelishuv asosida amalga oshiriladigan holat. Yana bu yerda aytayaptiki, masalan, pulni olgandan keyin o'sha jarayonni, sud jarayonini atay bir cho'zishga harakat qiladi. Yo'q. Masalan, deylik, fuqaroni huquqini himoya qila olmasa, pul qaytarib beriladimi yoki? Yo'q. Bitta yana bitta o'sha tushunchaga men yana ham to'xtalmoqchiman. Bitta advokatga to'lanayotgan haq o'sha advokat ham o'sha kelishuv jarayonida o'sha narsani tushuntiradi.
nimanidir uni foydasiga hal berish uchun haq to'lanmaydi. Uni bilib olish kerak, tushuntirish kerak. Aynan uni huquqini himoya qilganlik uchungina haq to'lanadi. O'sha tergov bo'lsa, tergov harakatlarida ishtirok etganligi uchun, uni huquqlarini himoya qilganligi uchun, o'sha ish bilan bog'liq holatlarni amalga oshirgani uchungina haq oladi. Natija uchun advokat haq olmaydi. Hech qachon o'ylamaslik kerak, men pul to'ladimmi, shartnoma qildimmi? Advokat o'sha to'lovimga narsa menga natija qilib berish kerak degan fikrda bo'ladigan bo'lsa, u mutlaq noto'g'ri. U faqatgina advokat natija uchun emas, yana qaytarib aytaman, natija uchun emas, faqatgina ko'rsatilgan yuridik yordam uchungina oladi. U boyaga aytgandek, vaqtni cho'zish degani advokat uchun vaqtni cho'zishi hech qanaqa bir foydali tarafi yo'q. Masalan, boyaga aytayotganimizda men bekordan bekorga to'xtamadim, advokatning ta'minoti faqat o'zini harakati bilan. Agar u qanchalik ko'proq o'sha himoya ostidagi shaxslar bilan ko'proq ishlasa, ko'proq uni o'sha himoya ostidagi shaxslar ko'p bo'ladigan bo'lsa, uni daromadi, o'sha foydasi deymiz, daromadi deylik, topadigan xarajat ko'proq bo'lishi mumkin. Uni ishni cho'zib yurishdan advokat hech qanday manfaatdor emas. Misol tariqasida mana shu davom qilmoqchiman. Masalan, ikkovi shartnoma qildi, 500 ming pul to'landi. 500 ming to'laganini haliga cho'zadi degan gap. 500 mingni 2 oy advokat agar haligi azondan kechgacha yugursa, u kam u. U yetmaydi u pul. U o'zini benziniga yetmaydi u 2 oy yugurishiga. U 2 oyga 20 marta borish mumkin. U benziniga yetmaydi. U avqodni qo'ying, mashinasini qo'ying, amortizatsiya qonunni haligi kompyuterda o'tirishi, uni ustida xizmat qilishi, har bir qog'ozni yozishi hammasi shartnomada belgilangan. U uchun pul to'laydi. Pul to'laydi klient. Shuning uchun u 2 oyda 500 ming olsa yaxshimi yo bir kunda borib xizmat qilib olsa yaxshimi? Bu bir tomoni. Yana advokatlar haligi yutish uchun emas, uni himoya, huquqini himoya qilish uchun pul oladi. Men hozir ham qo'shib yubordim. U kishi ham ana shu holatni to'g'ri ko'rsatdi. Shuni aytish joizki, bizda qonunda belgilangan advokat hech qachon klientga va'da bermaydi. Sabab advokat qanday u sud qaror topadi, sud qarorini nima qilganini bilmaydi-ku. Qarorni advokat qabul qilmaydi. Qarorni yo tergovchi qaror qabul qiladi, yo sud qabul qiladi. Endi to'chka oxirgi to'chka e'tibor bersak, sud qanday sud qaror qilganini u tushida ko'radimi? Shuning uchun bizni qonunimizda ham shu holatlar belgilangan. Advokatlar hech qachon va'da bera olmaydi. Men shu holatini qildirishga harakat qilaman deyishi mumkin. Undan ziyodi advokat gapirish mumkin emas. Endi bugun shu huquqlarni himoya qilishda aynan shu vijdonan yondashuv bo'lyaptimi advokatlarda? Mana shu savolam asosiy bir masalada. Endi mana Dildor opa bugun studiyamizda ishtirok etishyapti, bevosita huquq sohasidan faoliyat olib boryapsiz. Men mazkur masalaga sizning munosabatingiz qanday? O'zi har qanday sohani ijtimoiy qiyofasi bo'ladi. Shu jumladan advokatlarni ham birinchi maqsad ijobiy imij yaratish. Bizda hozir yaxshi advokatlar faoliyati haqida hozir studiyada ko'proq gapirildi, lekin odamlarda, oddiy odamlarda, masalan, chunki jamiyatda huquqiy ongi, huquqiy madaniyati turli darajadagi odamlar bo'ladi. Oddiy odamlarda nisbatan garchi sohaga nisbatan soha yosharayotgan bo'lsa ham, bu sohaga endi oxirgi 5 yillikda yoshlar qiziqib kirib kelayotgan bo'lsa ham, lekin ko'pincha advokatlarga nisbatan omma orasida ishonchsizlik kayfiyati bor. Nimaga? Har qanday sohada bo'lgani kabi bu sohada ham yaxshi va yomon deb toifalanishi mumkin bo'lgan odamlar bor. Shunaqa holatlar bo'ladiki, men bevosita masalan 15 yil markaziy nashrning muxbiri sifatida faoliyat yuritdim. Respublikada juda ko'p bunday sud jarayonlarida ishtirok etdik. Odamlarning muammosi bilan birga, advokatlar bilan bog'liq muammolar bilan birga ishlaganimizda shunday narsalar guvohi bo'ldikki, ko'pincha masalan oxirgi paytda bizda snoslar masalasi juda ko'p ko'tarildi. Hokimiyatlarga advokatlik so'rovlari kiritiladi. Istalgan fuqaro qaysidir ma'lumotni ola olmasa, mutasaddi advokatlik so'rovi qilib olishingiz mumkin deyiladi. Shug'ullanmasdan turib shartnoma asosida shunchaki advokatlik so'rovi qilib beradi. Ishni davom bilan qiziqmaganligi uchun odamlar shartnomani nimaga qildim, qaysi darajada ish kafolatlangan. Bu narsa haqida gapirilmaydida, advokatlik so'rovi qilib beradi, shu bilan yutib ketishim yoki yana bitta muammo bor. Shunchaki maslahat yoki to'g'ri yo'l ko'rsatish bilangina bitadigan ishda ham shunaqa holatlar bor. Bu yerda men o'zim guvoh bo'lganligim uchun aytaman. Shartnoma qilsangiz bu masalada maslahat berishim mumkin. U masalan tadbirkorlikning qaysidir etapida bu mumkindir, lekin
qaysi soha vakili bo'lishdan qat'iy nazar, birinchi navbatda inson bo'lish kerak. Inson manfaati. Inson, insonlik nuqtai nazardan qaralganda. Shunaqangi yaxshi advokatlar, masalan, men o'zim ma hayotimda o'sha advokat xizmatiga muhtoj bo'lganligim uchun, men o'zim yaxshi advokat qidirganligim uchun o'zim yashaydigan hududdan 250 km uzoqlikdagi advokatga. Mana shu odam, men yaxshi advokatni qidirib shuncha yo'l bosib bordim. Men yaxshi advokatga ishonch nimaga? Sud jarayoni, masalan, bu yerda hozir hurmatli advokatlarimiz aytishdi, sud bu o'yin emasda, durrang bo'lib qoladi. Yani, albatta u yerda kimdir yutadi, kimdir yutqizadi. Durrang degan tushuncha yo'q va hech qaysi advokat g'oliblikka va'da bermaydi. Ammo advokatning qilayotgan ishi, masalan, bu zamonaviy dunyoda hozir aytiladi, portfolio. Erishgan natijalari uning qiyofasini yaratadi. U qaysi ishlarga aralashadi, qanday natijalarni ko'rsata oldi. Bu narsa cho'ntak advokati haqida gapirildi. Buni inkor etib bo'lmaydi va buni butunlay yo'q deb ham bo'lmaydi. Masalan, o'sha Moliya vazirligini o'rganish bu 2 yil oldingi holatida. 2018, 2019 va 2020 yillarda advokatlik institutini rivojlantirish va ularning muammolari haqida ko'proq gapirilib boshlandi. Bitta advokat bir kunning o'zida 162 ta fuqaroga yuridik xizmat ko'rsatishi mumkinmi degan masala. Moliya vazirligi bu narsani o'rgandida, mana cho'ntak advokatining bizga zarar, nima zarar keltiradi? Bizda odamlarning yetarli darajada huquqiy yordam bilan ta'minlanmasligi va eng yomon tarafi o'ziga kerak advokat bilan to'g'ridan-to'g'ri kontakt o'rnata olmasligiga chegaralar, huquqni muhofaza qiluvchi organlarda bunday chegaralar bor. Buni ham tan olish kerak. Muammo bizda huquqiy madaniyatimizni yaxshi shakllantirganda va shunga to'g'ri yondashganimizda. Bitta advokat o'zini sohasini mukammal bilishi bilan bu muammoni yechib bera olmaydi. Chunki u bilan hamkorlikda ishlaydigan, haqiqatan masalan, to'g'ri aytdilar, sudya. Buni ham sudning mustaqilligi to'g'risidagi fikrlar ham real qaralganda, tahlillarga qaralganda nisbiy. Chunki xuddi yaxshi advokat, yomon advokat bo'lgani kabi sudda ham yoshlar kirib kelyapti, tajribasizlar. Bu fikrga qo'shilmayman. Yosh lekin bilimli bo'lishi mumkin. Tajriba qaysidir o'rinlarda ko'p gapni aytadi, lekin hamma narsani hal qiladi deyish bu yoshlarga nisbatan ishonchsizlik. O'sha masalan, bevosita muloqot chog'ida Adliya vaziri moderatorlik qilgan bevosita muloqot chog'ida sohada yangi yosharish, advokatura sohasiga yoshlar ham qiziqyapti degani, buni agar statistikaga qiziqadigan bo'lsangiz, aynan kimlar deganda, oilasi bevosita advokatura faoliyati bilan yaxshi tanish, bu faoliyat bilan yaqindan bilganlar davom ettiryapti. Lekin men masalan, yuridik universitet ixtisoslashtirilgan filialda dars beradigan bo'lsam, endi bizning mutaxassisligimizdan kelib chiqib, 5 yil shartnomani bajarib bergandan keyin, ya'ni o'sha leytenantlarimiz tegishli xizmatda o'tagandan keyin ularda erkinlik bor. Huquqning istalgan sohasida faoliyat. Lekin advokat bo'laman deydigan yoshlar hali ham kam. Chunki nimaga desa, advokatning oldidagi sunniy to'siqlarni ular ham ko'rib turibdi. Bu muammoni o'zidan oldingilar hal qila olmayaptimi? Men bu to'siqni yorib chiqa olamanmi, yo'qmi degan ikkilanish bor. Agar shunday ikkilanish bo'ladigan bo'lsa, tizimni rivojlantirish to'g'risida faqat qonunchilik hujjati yaratib yoki islohotlarga takliflar berib emas, amaliyotda ko'rib turgan muammolarimizni hal qilish uchun qadam qo'yish kerak. Rahmat. Shu joyda bitta narsaga men hadib karmanni advokat deganda, cho'ntak advokatlar deganda men ularni ko'proq aybdorlamoqchi emasman. Bularni paydo bo'lishiga ham o'sha boyga aytganda obyektiv, subyektiv omillar bor-da. Ya'ni boyga birinchi navbatda siz to'g'ri aytdingiz. Tergovchi ham o'ziga qulay advokat bilan ishlash yaxshi ko'radi. Unga bezovta qiladigan, uni tirvojda qilib turadigan deymiz mana. Bezovta qilib turadigan advokat tergovchi kerak emas. Shu nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, bevosita ularni karman advokatlarni bo'lishini omillaridan bittasi huquqni himoya qiluvchi idoralarni o'zlari. Shunga sharoit yaratdi. Sharoit yaratib bergan. Unga kerak shunaqa odam. Gapingizga tasdiq sifatida men o'zim hayotimdan bitta misol keltiraman. O'sha soliq sohasida shunaqa muammo bo'ldi. O'sha aytganim 250 km yo'l bosib Andijon viloyatida men Namanganda yashardim. Shu advokatni qidirib bordim narigi chekkasiga, Namanganning bu chekkasidan u chekkasiga. Olib kelganimda prokuraturadagi tergovchi menga taklif qilyapti. Shu advokatni xizmatidan voz kechsangiz, men siz ishingizni ijobiy tarafga hal qilib beraman. Chunki u advokatni ko'rdi, advokatning yondashuvini ko'rdi, advokatning haligi o'sha zamonaviy tilda aytganda prof nimasi bilan to'liq tanishdi. Uning ishlari tarixi. O'zi chaqirib alohida suhbatda menga taklif qilyapti. Shu advokat xizmatidan voz kechsangiz, ishingizni ijobiy tarafga hal qilib beraman shu bosqichda. Mana endi ikkinchi qo'shimcha qiladigan joyim shu cho'ntak advokatlarni paydo bo'lishiga sud sohasida oladigan bo'lsak, to'g'ri. Endi sudyalarimiz o'ylamasin, sudlarni faqat yomonlar ekan deb
İşi tashkil qilish, ishni tashkil qilish mustaqil degan bilan mustaqil bo'lib qolmaydi, mana. Ishni tashkil qilish qiyin sudda. Guvohni chaqirish kerak, boshqasini chaqirish kerak. Endi advokat ham hozir ketganimizdek, advokatlarning kamligini o'zi ham hozir kunda advokat har doim har narsaga ulgurish imkoniyati kam. Masalan, u joyda protsessda, bu joyda protsessda. Endi u advokatdan ko'ra boya ketgandek sudga ham tezroq ish hal bo'lishi uchun vaqtida keladi. Cho'ntak advokat ma'qulroq. Ana bitta sharoit. Endi hozirgina men endi sudyalarimiz xafa bo'lmasin, men uzr so'rab aytdim bo'yi ham. Vijdonli sudyalarimiz ko'p. Men bugun hayotiy bir misol keltiradigan bo'lsam, men bugun mana televideniyaga kelishim kerak edi. Men Angrenda sud protsessiga bordim. Konvoy deymiz, etap qilib olib kelish masalasi muammo bo'lib qoldi. 2 ga sud belgilangan, muammo bo'lib qoldi. Men aytolmayman-ki shunaqa, men yetib borishim kerak desam, sud raisi rahmat demoqchiman shu insonga. Mana shunaqa vijdonli sudyalarimiz ko'p. İş yüzasidan ham boshqa yuzasidan ham shu inson sudni boshqa kunga qoldirsa ham bo'lardi. Yoki bo'lmasam, yo'q, kuting, men sizni televideniyangiz bilan ham boshqa bilan ishim yo'q, men protsess o'tkazaman deyish mumkin edi. Lekin holatdan kelib chiqib, meni to'g'ri tushunib, ichki ishlar idorasining zaliga borib turib, o'sha yerda sudni tashkillashtirib, hattoki meni bu yerga yetib kelishimga meni imkoniyat yaratib berdi. Bunaqa vijdonli sudyalarimiz ham bor, men yo'q demoqchi emasman. Bu shunga yarasha, boya aytganimizdek hattoki oqlov hukmini yozolmaydigan sudyalarimiz bor. Endi oqlov hukmi yozolmaslik degan sudya, endi buni ham o'ziga yarasha bir sabablari bor. Biz faqat ayblovga o'rganib qolganmiz. Ayblov hukmini yozaverganmiz, yozaverganmiz. Oqlovga kelganda hozir oqlovni yozolmaydigan sudyalarimiz ham bor. Endi bunaqa paytda biz qanaqa qilib sudyalarni mustaqil deymiz boyagi e'tirozga nisbatan qo'shimcha. Sizga ham mana faoliyat nuqtai nazardan bevosita shu jarayonlarda o'zingiz qatnashasiz. Umuman teng huquqlik masalasiga nima deysiz mana? Advokat va prokuror o'rtasidagi huquq, umuman sud jarayonida advokatning huquqlari qanday ta'minlanyapti deb o'ylaysiz? Birinchi instansiya sudlari tomonidan jinoyatchilarni tayinlash va ko'rish bosqichida tomonlarning tortishuvchanlik prinsiplariga to'liq rioya etiladi. Tortishuvchanlik prinsipiga to'liq rioya etilish bu adil sudlov manfaatida amalga oshiriladi. Bizning tumanimizda sud ish yurituviga kelib tushgan ishlarni da himoyachilarning huquqlarini to'liq ta'minlaymiz. Sab u qaysi bosqichdan boshlanadi? Jinoyatchi kelib tushishi bilan sudlanuvchining huquq va manfaatlarini himoya qiluvchi advokat o'zining orderini taqdim qilib jinoyatchini tanishga ruxsat oladi. Bunga to'liq qamoq sharoitlari yaratib beriladi. Keyinchalik sud boshlanganda himoyasi ostidagi shaxs bilan holi uchrashishga ruxsat olinadi. Bunga ham to'liq sharoit yaratib berilinadi. Endi keyinchalik, uzr, gapingizni oldim. So'nggi paytlarda aynan sud faoliyatining ochiqligi, shaffofligini ta'minlash, qolaversa mustaqilligini ta'minlash bo'yicha bir qancha farmon va qarorlar qabul qilindi-da. Aynan moddiy jihatdan ham sizlarning sohangizda ancha o'zgarish bo'ldi. Lekin mana advokatimiz aytgandek, bugun noxolis bir tomonga yon bosa degan sudyalar ham uchrab turibdi-da. Shunga siz qanday munosabat bildirasiz? Shunday misollar bo'lsa, agar konkret misollar bilan gapirsa asosliroq bo'lardi. Umumiy qilib gapirdingiz. Agar sudyalar faoliyatiga e'tiroz bo'lsa, bizda sudyalar oliy kengashi hamda uning korrupsiyaga qarshi kurash va ichki inspeksiya xizmati bor. Ularga siz o'zingiz e'tirozlaringizni bildirish haqingiz bor. Bundan tashqari sudyalarning tegishli malaka hay'atlari bor. Sudyalarning ham xatti-harakati, ham faoliyatidan norozi bo'lgan taqdirda ushbu organlarga murojaat qilsa bo'ladi va ushbu organlar tomonidan tegishli tartibda baholanadi. Men endi bularni hozir 1 minut kechirasiz. Murojaatlarni bilasiz. Keyin yana bir fikr bildirdingiz. Demak, sudyalar qaror qabul qilishdan oldin bir kun avval raisning qabuliga kirib maslahat qilishni siz amaliyotga kirgan dedingiz. Bu narsa o'zingiz ham aytdingiz, qonunchilikda hech qayerda nazar tutilmagan. Agar siz bu fikrni ushbu jinoyat ishini yoki delani taqdirini hal qilish mazmunida gapirgan bo'lsangiz, biz unga umuman qo'shilmaymiz. Lekin sudyalar tergov organlari tomonidan yo'l qo'yilgan xatolar va ish holatlaridan kelib chiqib, jinoyat ishini malakalash masalasida, kvalifikatsiya masalasida tajribaliroq sudyadan yoki raisdan maslahat olish menimcha bu huquqdan mahrum etilmagan va bu narsa sudlanuvchini manfaatda qilinadigan narsa. Sudya adashishga haqqi yo'q. To'g'ri malakalansa, to'g'ri jazo tayinlanadi. Lekin bu
doklad qilib bir kun oldin delan taqdirini hal qilib qo'yish mazmunida e'tiroz bildirgan bo'lsangiz, yana bir bor aytaman, biz bu fikrga umuman qo'shilmaymiz. Ikkinchidan, bu narsa bo'ladigan bo'lsa ham, u jazo masalasiga hech qachon ta'sir qilmaydi. Keyin yana bir masala, Genadiy aka, uzr. Dasturni boshida mamlakatimizda ushbu sohada olib borilayotgan islohotlar va xalqaro hamkorlik masalasida fikringizni bildirib o'tirdingiz. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining loyihalar koordinatori tomonidan ishlab chiqilgan tavsiyalarga o'zingiz munosabatingizni bildirdingiz hamda ularga qo'shilmasligingizni asoslantirib berdingiz. Bu menimcha bu subyektiv fikringiz. Bizning mamlakatimiz so'nggi 5 yilda yangi bosqichga kirdi. Sud huquq sohasi ham sifat jihatidan yangi bosqichga o'tdi. Bizning mamlakatimiz xalqaro darajada ochiqlik va shaffoflikni ham e'lon qildi, ham bu borada konkret qadamlar qo'yib kelmoqda. Xususan sud sohasida ham. Xususan sud sohasida mamlakatimiz prezidenti 2017 yil Birlashgan Millatlar Tashkiloti minbaridan turib O'zbekiston Respublikasi har qanday davlatlarga va xalqaro tashkilotlarga o'zining ochiqligini e'lon qildi. Aynan shu uchun ham ko'pgina xalqaro tashkilotlar bizga mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarga katta qiziqish bilan munosabat bildirib kelmoqda. Bu narsa nima uchun kerak? Bizda olib borilayotgan sa'y harakatlarni xalqaro darajada e'tirof etilishiga hamda mamlakatda investitsion klimatni yaxshilashga kerak. Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha maxsus vakili Garcia Sayan mamlakatimizga tashrif buyurib, olib borilayotgan islohotlarga o'zini ham bahosini ham tavsiyalarini taqdim qildi hukumatga. Ana shu tavsiyalarning ichida shu jumladan O'zbekiston aholisida advokatlar sezilarli darajada yoki katastrofik darajada yetishmasligi haqida fikr bildirib o'tdi. Bu narsa nimadan dalolat beradi? Balkim bu narsaga fuqarolarimizda ehtiyoj yo'qdir yoki ularning huquqiy ongi darajasi bilan bog'liq bo'ladi. Endi Shersaga bu narsaga men gapidan izohlab aytmoqchimanki, men fikrimda agar yaxshi eshitgan bo'lsa, bu kishi men aytdimki, mana bir xil holatlarda ular rekomendatsiya berilgan holatlarga qarshi men chiqqanman, qo'shilmaganman. Mana masalan oddiy narsa. Chet davlatdagi advokat bizni sudlarimizda qatnashish mumkinmi deganda ular shuni kirgisin yangi qonunda mumkin degan kirgisin deb aytayapti. Bu qat'iy mumkin emas. Qat'iy. Yanaki bir e'tiroz bo'ldi-da, agar biz endi o'zimiz imkoniyatdan to'liq foydalanaylik, mana e'tiroz bo'ldi-ki, agar real faktlar bo'ladigan bo'lsa. Endi biz studiyada real fakt keltirishimiz qiyin masala. Endi keltirishim mumkin. Men uni bitta emas, ikkita emas, 10 talab keltirishim mumkin. Men fakt keltirishim mumkin. Lekin bitta narsaga e'tibor berilgan. Mana men realroq ko'proq to'xtayman holatga. Mana 87-chi modda bor Jinoyat protsessual kodeksida, ya'ni advokatni dalil taqdim etish. Shu joyida oxirgi abzatsda yozib o'tdiki, advokat tomonidan taqdim etilgan dalil majburiy xarakterga ega, ya'ni majburiy tartibda ko'rib ishga qo'shilishi baho berilishi kerak. 87-chi moddada. Ha. Amaliyotda bormi-kun shu narsa? Mana hozir aytaman. Shuncha advokatlarimiz iltimosnoma beradi, o'sha 87-chi moddaga qarasa, meni deyarliga qo'shingda huquqiy baho bering. Men shaxsan o'zim qaysi viloyatligini aytmayman. Bir protsessda 4 ta shunaqa iltimosnoma kiritdim. Lekin birontasi hukmni muhokama qilingan emas. Mayli, men notori keltirgan bo'lsam, sudyamiz o'rtoq sudya meni notori ekanligim, e'tirozim asossiz ekanligini hukmda ko'rsatsin. Men taqdimnomani kiritding, iltimosnomani kiritding, 87-ga sen men baho berdim. Meni asosga ko'ra seni taqdimnomang asossiz desin. Ana o'shanda men sal ko'nglim xotirjam bo'lsin. Bitta men emas, hamma advokatlar. Ana hozir to'g'ri aytdilar. Advokatlarga sharoit yaratilgan, jinoyat ishini o'rganish masalasida, telefonga olish masalasida, telefon bilan sud protsesslariga texnika bilan kirishga. Hozir mana aytsinlar, agar biz advokat sifatida protsessga kirib, shu protsessni biz video kuzatuv orqali amalga oshirmoqchimiz desa, shu iltimosnomani nechi foizga qanoatlantirilgan sudyalar? Mana real faktga keladigan bo'lsa. Ikkinchi masala, hozirgi kunda hayot rivojlanyapti, omma rivojlanyapti. Ko'pchilik aytadiki, axborot vositalari kirsin, kuzatsin, yoritsin deyapti. Qaysi sudya, nechi foiz sudya
şu iltimosnomani qanoatlantiradi. Hozir maqsadga shunaqa yurtdoshlarimizdan shunaqa savol ham bo'libdi-da, siz jarayonda video kameralar ishlashi kerakmi? Batafsil tushuncha bering degan savollar ham mavjud. Ana shu uchun aytaman, mana biz ko'p iltimos kiritamiz, ishonchli bo'lish uchun, biz keltirayotgan vajlar havoga, osmonga uchib ketmaslik uchun ko'pincha iltimos qilamizki, video kuzatuv orqali bo'lsin shu narsa. Mana sudlarning ochiqligi, shaffofligi. Shu savolga munosabat bildiraman. Albatta sudlar ishda ochiq ko'riladi. Muayyan holatlarda faqat yopiq tarzda ko'rilish nazarda tutilgan qonunchilikda aksariyat ishlar sudlarda ochiq ko'riladi. Shuningdek, jinoyat protsessual kodeksining 19-moddasida sudlarda audio yoki video yozuvlardan foydalanish raisligi uchun ruxsati bilan amalga oshirilishi belgilangan. İkinci cihat, nima uchun ko'p holatlarda rad etiladi? Bir sababidir, odamlarning shaxsiy huquq va hayoti bor. Shaxsning daxlsizligi bor. Agar kameralar, video yozuvlar orqali sud jarayonlari yozib borilsa, shaxs sudda oqlanishi mumkin yoki aybsiz deb topilishi mumkin. Hali aybdor bo'lmagan, aybli deb topilmagan shaxsni uni shoni qadr qimmatini video yozuvlar orqali ertaga omma internetga uzatilishi mumkin. Aybsizlik prezumpsiyasi ham videoga ketishi mumkin. Bu shu nuqtai nazardan rad qilish mumkin. Har qanday holatda raislik etuvchi yo'q, men bu holatga e'tiroz bildiraman. Muayyan toifadan kelib chiqib, to'ppa-to'g'ri ishdan kelib chiqib ruxsat beradi yoki uzr, to'ppa-to'g'ri gapingiz, bu yerda shaxsiy daxlsizligi bor. Lekin bu iltimosnoma advokatni o'zidan kelib chiqmaydi. Aynan o'sha himoyalanayotgan shaxsni o'zidan kelib chiqadi. O'zi uni xohishi. Biz masalan unga sen video orqali qilaylik, tashabbusi biz bermaymiz. Aynan bu o'sha daxlsizligi gapirilayotgan shaxsi o'zini xohishi. Shunaqa holatlar bo'ladiki, mana protsessda to'g'ri aytibdilar, raislik etuvchining ruxsati bilan, lekin o'sha iltimosnoma kiritilgandan keyin hammamizga ma'lum taraflar muhokamasi fikri olinadi. Shu olingan paytda hech kim e'tiroz bildirmagan holatda ham rad etilgan holatlari bor. Masalan, hattoki jabrlanuvchi ham e'tiroz bildirmayapti bu narsaga. Prokuror ham e'tiroz bildirmayapti bu narsaga. Hattoki o'sha qarindosh urug'i ham, boyagi daxlsizligini o'ylagan shaxslar ham e'tiroz bildirmayapti. Lekin nima uchun rad qilinadi? Bu holatlar to'g'ri ko'rsatdi bu kishi. Endi qonunda belgilangan tartib ko'rsatilgan. Qaysi holatlarda, qaysi holatlari mumkin emasligi holati plenum qarorlarida yoritilgan. Endi mana bu shaxsiy tomonlari bor, keyin bir xil statiyalarimiz bor, keyin bu sekretli dellarimiz bor, yopiq holatda ularni zaps qilish mumkin emas. Boshqa holatda zaps qilish mumkin deyilgan, to'g'ri raislik etuvchi ruxsati bilan. Endi raislik etuvchi nima uchun undan ruxsat bermaydi, nima uchun unga ruxsat beradi, u o'z ajrimida bildirish lozim. Shuning uchun konkret bir delani hozir bu yerda muhokama qilib, bu bunday edi, bunday deb tagga bora olmaymiz. Endi hozir mana fuqarolardan yana savollar tushyapti. Nimaga advokatning savollari bayonnomada to'liq ko'rsatilmaydi? Aynan qaysi savolga guvohlar qanaqa javob berganlari ko'rsatilmaydi. Prokuror esa birinchi va oxirgi sudda qatnashib, savollarda ishtirok etmaydi. Bayonnomalarda esa prokuror ishtiroki ko'rsatilib kelmoqda deb savol. Bu savolga men yana qo'shimcha ham qilishim mumkin. Bu savolga aytishim mumkin. Hattoki shunaqa sud bayonnomalarini ko'ramiz. Yozilgan sud bayonnomalari kerak bo'lsa, sud protsessidagi holatga mutlaq to'g'ri kelmaydigan holatlari bor. Bu faqat o'z savol yozilib qolish holatlari. Protsess boshqacha, bayonnoma boshqacha. Ana shu holatlarning oldini olish uchun sohada qabul qilingan so'nggi qarorlardan biri bu sud protsesslarini audio fiksatsiyasini ta'minlash bilan bog'liq. Hozir deyarli har bir sudlarda sud zallari tegishli texnik aparaturalar, texnik moslamalar bilan jihozlanmoqda. Ular sud protsesslarini har bir bosqichini audio yozuvga olib boradi va keyinchalik bu audio protokollashtirilib ham boriladi. Bunday holatlarga chek qo'yiladi yaqin yillarda. Jinoyat protsessual kodeksiga o'zgartirishlar kiritilgan, bu qonunda nazarda tutilgan, shu har bir sud jarayoni protsessi audio video yozuvda olib borilishi ta'minlanadi. Bu qonunda belgilangan muhim. Vaqt tugashi bilan bir takliflar bor. Mana masalan, jinoyat ishini qo'zatadida, shu qo'zatish paytidagi hujjatlar, ya'ni to'plangan hujjatlar bilan tanishtirmaydi. Qonunda 53-modda Jinoyat protsessual kodeksi u holat belgilamagan. Men de taklif sifatida aytmoqchimanki, mana kelajakda qonunda shu holatlarni ko'rsatsin. Nima asos to'plangan, qanday hujjatlar borki, uni hammasini advokatga berish kerak, u tanishish lozim. Yana ayb e'lon qilish qaroridan boshlab
Diyelani izleyenlere tanıştırış ki bir iş gerek, sebep iltimaslanma kırdığı için onge diyelani bir iş gerek. Rahmet ustaz, şimdi acayip sohbet oluyordu. Lekin vakt reglamenti noktayı nazardan korsatığını bana şu yerde toktatışka mecburumuz. Albatta bana açıklık, şeffaflık, müstakillik hakkında yapardık. Bu nafaqat bir sohada, balki har bir sohada mana shunday ochiqlik va shaffoflik bo'lishi kerak. Mana shu biz aytayotgan o'zgarishlar, islohotlar agar har bir sohada bo'ladigan bo'lsa, unda albatta yaxshi bir ijobiy natijalarga erishgan bo'lamiz. Demak, qadrli teletomoshabinlar, mahalla telekanalida Minbar loyihasini tomosha qildingiz. Kelgusi dasturlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.